Hammalarga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Spark Online kanali. Do'stlar, bugungi videomizda olamiz. Xullas, короче, bular bekinadi. Biza o nariyoqqa borishimiz kerak, o'sha yerga boramiz. Keyin bular mana qoidani, ha, qoidani biladi. Bo'lmasa ketdi. Hammalarga omad, yutganga priz bor. Xullas, obunachilar, biza bolalar ana ketyapti. Hammasi xullas 50gacha sanishib bosh. Ya 50 sanaymiz, boramiz. Сразу qaytamiz. Bu yoqda qurilish ishlari olib borilmoqda. Bu yoqda Juda ham sovuq. Ha, hozir atmosfera. Sizlar uchun mehnat qilyapti. Обязательно kanalga like. Xullas, bu yoqqa kirishga biza ruxsat so'ragandik, kirish mumkin emas edi. Ну, kirmasa ham atrofda o'ynab yuramiz. Mana atmosfera просто bomba, просто. Shunaqa joylarga kelganimiz uchun. Juda ham sovuq kechyapti. Sizlar Soat necha bo'ldi? Hozir soat ko'ramiz. Soat millari 5:54. Xullas, shom bo'lyapti. Xullas mana atmosferani ko'ryapsam. Mana. Xullas, biza nima desa bo'ladi? Короче, ha, biza mana shu ish jarayonlari ketmoqda. Biza Yangidan xullas ular bekinib bo'ldi, menimcha. Ularda bittasida ham web kamera yo'q, hech nima yo'q. Man просто так aytdim ularga bekilaring deb. Xullas, bolalar, обязательно shu videoga bittadan like, bittadan komment, подписка bosib qo'yinglar. Обязательно shuncha Ko'ryapsizlar, bu yerda militsiya o'tib ketyapti. Militsiyalar o'tib ketyapti. Qo'rqib qolsa. Yo'q, biza baribir ruxsatnoma bor, video. Ruxsatnoma bor, videoni hurmat ko'p. Обязательно videoga like bosib. Sizlar uchun maxsus so'radik bu joyi. O'tgan video berkinmachoq bomba qildilar. Bo'lmasa biza qidirishni boshladik. Qidirishni boshladik. Bu kirma. Xullas, Istiqbol teami admini mana yuzi tushirilmagan, xiraroq qilib qo'ydim ataylabdan, o'zi xohladi. Ну, biza hozir qidirishni boshladik, chunki yutganga призовой bor. Uni nomini aytaman, chunki lekin ularga ehtiyojga kerakli narsa. Ularga kerakli narsa. Xullas, sekin navbatdan boshlaymiz. Biza agar elektr sim bittadan bo'lsa to'kiradi, lekin bunga harakat qilamiz. Bolalarga aytmadik. Yaxshiroq qilsak. Yo'q, podyezddan ichiga kirish mumkin emas. Yetilgan bu. Hozir biza hop, uydan chiqib turaylik bolalar. Qayoqdagi podvaldan bilmadim. Hozir ko'ramiz. Qidirib, mana shu yerda bo'lishi kerak. Mumkin. Chap taraf. Voy, daladan ovoz keldi. Sekin qarachi. Mana bu yoqdan qarang. Xullas, bolalar. Nima demoqchi edim? Xo'p. Ko'pchilik yuzi berkitilgan, chunki sir. Boya bunday qarab, bu yoq kirish yo eshik ochilgan lekin. Yo kirma, kirma. Ha, tepa. Tepadan ovoz kechib ketish mumkin. Yo'q, mana bu yoqda ham yo'q. Bu yoqda ham yo'q. Yaxshilab tekshirib o'tib ketamiz. Hop, bolalar. Mana hozir obunachilar, mana biza asosiy yerga yetib keldik. Mana bu yerda qaranglar. Qaranglar. Odam bormi yo'q? Kommentariyada plyus yozib qoldiringlar. Yo'q, kirish mumkin emas. Nara, nara, nara. Nara, давай, давай. Obunachilar, shu joyda video stop qilaman. Obunachilar, biza qidirayotgan paytimizda qolgan bolalar ikkinchi qavat, uchinchi qavatga chiqib ketib qolishibdi. Biz mumkin emas deganmiz. Но, lekin ular chiqib ketib qolishibdi. Shuning uchun hech kim yutmadi. Keyingi ikkinchi partiyada ham bor yutgan odamlar. Videoni to'liq oxirigacha ko'ring, like bosing, obuna bo'ling. Qolganini keyin ko'raverasizlar bemalol. Qara, qara, qara. Bu yoq ham mumkin. Haligacha bitta odam topolmadik. Syomkaga. Ha? Necha minut bo'ldi? Boya 54 ta o'tdi. Hozir mana 59 5 minut o'tdi. 5 minutdan beri hali ham topmadim. Bitta ham odam yo'q. Ha, o'yladim, shunda chiqaman, shunda topib tashlayman. Ular bitta joyda bekinmaydi, aylanib yuradi. Agar bittasini ko'zimni chiqaradigan bo'lsam, kommentariyada yozib qoldiringlar. Xullas, hozir. To'liq kesilmagan backstage videoni Telegram kanalimga qo'yganman. Если что, o'tib ko'ringlar. Kimdir mana shu yerdan o'tdi. 100 tali javob. Yo'q. Yo'q lekin. Balkim oz to'xta. Assalomu alaykum, братим, qandaysiz? Topildi. Topildi. Kim topildi? To'xta. Murod javob. Стоп, стоп. To'xtalaring. Topildi. To'xta. Ushdan topdi debdi-da. Nara, nara, nara. Давай, давай, давай. Bolalar, bolalar. Videoga обязательно layk bosib, komment yozib, подписка bo'lib tashlanglar. Amir topildi. Qimirlash mumkin emas, давай. Jahon topildi. Murod, Avaz. Qochishga bor. Mumkin emas. Bitta ko'rding, bo'ldi. Yurishga bor dedik. Xo'p, Sotib berish. ikkita odam qoldi. Agar sotib bersang, prezident plyus bitta senga. Prezident beramiz. Mana shu dom ichiga kirib. Aytaymi? Yo'q, ichiga kirish mumkin emas sizlarmi? Jahon ichiga kirib Yo'q, Johir bo'ldi. Johir bilan Jasur. Hozir. Tepaga bekim mingan bo'lsalaring, chiqlaring, tepaga mumkin emas. Chiq. Emas, сразу o'yindan chiqib ketsanlar. Narida aylan kelinlarim bitta. Ketdik. Mana shu yerdan boramiz. Man aytdim-da. Mumkin emas deb aytdim man boshida. Man podvalli joyligi mumkin-da. Bari moddan ovoz chiqdi. Man eshitdim lekin. Ha, man ham eshitdim. Man derazadan eshitildi. Bu yoqdan emas, bu yoq qulf-ku. Oz, oz. Men seni ko'ryapman. Yo'q, kirish mumkin emas. Hozir bolalar. Xullas, voy. Ketdik xullas. Ketdik. Nariyoqqa boramiz. Давай. Balki vaziyatdan foydalanib qolgan bo'lishi mumkin. Hozirchalik to'rttasini topdik. Bittadan odam qoldi, u baxtli inson. U ham bo'lsa Jasur B. Bittasini top, ikkita qoldi. Bittasini topishimiz kerak. Bittasi Johir, bittasi Jasur. Mana bolalar. Voy, boshim og'rib. Yo boshlanmaymiz. Xullas, layk, komment bosinglar. Biza bu yerdan. Ketdik. Mana shu yerdan ketdik. Naridan ketdik. Tepaga, tepaga. Bo'ldi, chiqdi. Amir yutdi. Amir yutdi. Amirxon yutdilar. Mana bitta xire effektlarni qo'yib qo'yamiz. Mana xullas, O'sha bola yutdi. Bundan oldingi ekstremal berkinma chog'imiz mana yerda chiqdi. Unga ham kirib o'tib kelinglar. Xullas, Kanalga obuna bo'linglar, do'stlar. Обязательно. Bo'ldi, ular ha degan chiqmaydi, video shu joyga kelganda tugaydi. Priz olgandan keyin sizlarga ko'rsataman. Xayr. Amir, tepaga chiqish mumkin emas. Emas dedik. Biz hammamiz chiqib keluvdik. Agar hozir sen yutarding. Hamma tepadamidi? Ha, hammasi tepadan tushgan. Amir hamma. Amir ham chiqdi. Bolalar, birinchi qismida hech kim yutmadi. O'zimizga qoldi. Hamma tepaga chiqdi. Tepaga chiqdi. O, mana ot ko'rmaganlar. O'tgan bo'ladi. Hech ichkari kirish mumkin emas. Xullas, bolalar, birinchi qismda hech kim yutmadi. Shuning uchun layk bilan obuna bo'lib qo'yinglar. Ikkinchi